Buni qachongacha ertalaymiz? Biron nima qilmaylikmi endi buni? Hozir biror narsa qilamizda. Aka keling, go'shtlardan beraylikmi aka? Yo'q aka, go'sht kerak emas edi. Molim bor edi, pul zarur edi, sota olmaysizmi? Sotib olamiz aka, qayerda edi molingiz? Ha, molim uyda. Uyda bo'ladigan bo'lsa, mol bozorda oldida qushxonamiz bor. Qushxonamizda tarozimiz bor. O'sha yerda tortib, pulini kelishaveramiz. Bo'ldi, bo'lmasa mashina topib yuklab olib boraman. Nomeringizni bering. Sizniki ham emas, meniki ham emas. 30 million beraman. Barakami? 30 million bo'pti aka. Baraka. Bor baraka. Hozir pulingizni olib chiqaman. Aka, mana pul. Xo'p aka, rahmat. Bo'ldi aka, sog' bo'ling. Aka, yaxshi boring, sog' bo'ling aka. Bolalar, molni olib kirib baylanglar. Shatmadi. Akaxon! Bu mani molim emasmi? Bu boshqa ekan. Akaxon! Mollabbey, Qarab oring. hozir, hozir. Rahmat. Ertalabda ko'rmaysizmi, molimni kimdir ham uydan sudrab chiqib ketibdi. Shuning uchun hozir qushxonalarga yurdim. Qo'rg'ontepadagi eng katta qushxona sizlarki. Mabodo mana shu molni hech kim sudrab olib kelmadimi? Mana uni. E, bu mol siznikimidi? Ha, maniki. Shatga olib keldimmi? Bittada tanidingiz. Ha, shu yerga olib kelgan. Yuring, aka baylangan. Yuringchi. Ko'ringchi, mana olasizmi? Ye shu, ye Nortoy. Yaxshi ham shatda ekan. Ha. Aka, mana ko'ryapsiz. Do'konga ham, kushxonamizga ham ochkilarni taqib, kepkalarni kiyib kelgan. Tanib bo'lmaydi aka yuzini. Bularni 102 ga beraman, o'zi topib beradi mashina o'g'rilar. A siz ham surishtirmasdan sotib olganingiz qani, o'zingiznikimi demabsiz-da. Aka, mol ertalab kelsa, o'ziniki deb o'ylabman-da. 102 qilib, bosh og'riq qilib o'tirmaylik aka. Mendan ketsa ketsin aka, o'sha molingizni olib ertalab ketavering aka. Yo'q, sizga javob qoladi-yu. Topaylik o'sha mashina o'g'rilarni. Aka, endi ularni topamiz deb oylab vaqtimni yo'qotaman. Ketsa mendan ketsin aka. Molingizni olib ketavering aka. Yaxshi ish bo'lmadi-da. Molim olaman emasam. Yuring. Qani pul? Mana pul. Yomon o'xshadi. a? 10 milliondan bo'lishamiz. Bu molni olib chiqib bozorga sotish kerak. Bitta mol aynala olmasdan boshqachasini olamiz. Bo'laveradi.